Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva ishqibozlari. Ana bugun haftaning payshanba kuni 20-yanvar biz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Qumtepa Taxta bozoridamiz. Pashti 1 oy bo'lib qoldi, 1 oydan beri chiqarganimiz yo'q edi. Xudo xolosa bugun narxlarni yangilab Doniyorxon ukamizni savdo rastalariga keldik. Qo'ldan kelgancha narxlarni yangilab qo'yamiz. Videolarimizda xato kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Yoqsa like, yoqmasa dislike bosib o'z fikringizni kommentariyada qoldiring va kanalimizga yangi mehmonlar obuna bo'lib qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yasizlar. Shunda bizning videolar sizga har doim birinchilardan bo'lib yetib boradi. Qalay bo'lmasam, video tushunkamizni boshladik, likeni bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Bozor dushanba kunidan tashqari har kuni haftada 6 kun bo'ladi. Kelaverasizlar, narx-navolarni bemalol bozorga kirib surishtirib shu ekraningizdagi nomerga aloqaga chiqib, xudo xolosa arzon qilib berishlari kelaverasizlar. Qanday bo'lsa boshladik. Xudo xolosa hamkamizni boshladik. Doniyorxon aka, assalomu alaykum. Doniyor. Sizmisiz? Ishlar yaxshimi? Rahmat. Sizmisiz? Olyapsizmi? Bizga murojaatimiz bor. Aha. Mana shu xo'p, dastavka deyishadi. Dastavkamiz Farg'ona vodiy bo'ylab, Andijon, Namangan, Qo'qon bo'ylab bepul da xolasa, ko'proq narsa olishsa. Ko'pchilikda dastavka bor deb 10 ta narsa aytishadi, 5 ta narsa aytishadi. Unga biz dastavkamiz qoplamaydi. Bir mashinadan ko'proq narsa olishsa dastavkamiz bor. O'sha Farg'ona, Andijon, Qo'qon, Namanganga bepul dastavkamiz. Vodiy bo'ylab bepulmi? Toshkent shahar, Toshkent viloyati bo'yicha 52-50, misol bitta Isuzu, ikkita Isuzu'dan narsa olishmoqchi bo'lsa, yo'l kirasiga 52-50, misol 2 millionga yo'l kirishadigan bo'lsa, 1 millioni bizdan, 1 millioni ulardan. 500 mingga borsa 250 mingni bizdan, ulardan. 52-50 bo'ladi. Kelgan mahsulotlarimizga konkretni javob beramiz. To'son bo'lib boradi, strapl, sarob. Vassa bo'lib boradi. Mana shu narsa holatda xuddi o'sha narsa boradi. Behijoy. Qo'zari archilgan top toza narsa bo'ladi. Bo'ldi. O'sha ko'pchilik tushunmovchilik bo'lib turibdi, Andijon, masalan, nimadan Farg'ona tar, Toshkent tarafdan telefon qilishib, bizga 10 ta torsin kerak, jo'natib yuboring. Pulni kelishib shunaqa desa, yo'l kirasini o'zimdan degansiz deb. Xullas, ozgina narsa to'g'ri shu narsa to'g'ri kelmaydi deganda, endi yo'l uzoq, 350 km, 300 km ga 10 ta torsin dastavka qilib berish endi haqiqatan noto'g'ri ish. Xullas, kelishilgan holda qilib berishadi telefon qilsang, lekin vodiy bo'ylab o'sha Andijon, Namangan, Farg'ona bo'ylab dastavkalarni bepulni telefon qilaverasan. Bu necha metrli shu torsinlardan boshlaymizmi? Bular? Bismillahirrohmanirrohim. 6 metrli torsinlar mana, 3 ketib bir xil ekan. Qancha bo'lib qoldi? Narxlar ko'tarildimi, tushdimi hozir? Tushdimi? Bag'i oxirgi narxda turibdi. Undan oshig'iga to'g'risi biz ahlimiz aytmayapti, tushadimi, tushmaydimi? Mashular 145 ming so'mdan bir donasi. Bir donasi 145 ming so'mdan. 6 metr uzuni. Buni kami ham bormi kelishiladigan joyi? Yo'q. Shunaqa berdi. Endi 150 ming, 160 ming sotilyapti bozorda. Biz o'sha obunachilarga arzonroq qilib narx chiqaryapti. Fondni bozorni surishtirish uchun hisobni olib, chiroyli arzon qilib aytyapti. Bo'ldi. 145 ming so'm. 145 ming so'm. Bir donasi mana 145 ming. 6 metrli. Qo'zari archilgan, chopilgan, rasod qilishmaydi. Shunday olib borib qoqishadi, bo'ldi. Bo'ldi. Bu uyga borib tushish qismati bor, bepul qismati bor. Vodiy bo'ylab, ha? Bu 6 metrli 145 ming so'm oxirgi narxiga kelgan. Bemalol bozor o'ta katta bitta. Kelib, bemalol narxlarni surishtirib keyin Doniyorxonga telefon qilsa 6 metrlik masalan metta 135 ming ekan yoki 100 shunaqa ekan desangiz unga qarab kelishib berishadi. Bozorni hisobini olib aytayapman deyshat, o'sha oxirgi narxini obunachilar o'sha kela oladigan narxda aytib berishyapti. 6 metrli torsinimiz bitta teraydan chiqqan 145 ming so'm. Dastavkasi vodiy bo'ylab bepulni. 5 metrliklar. 5 metrli torsinlarimiz. Bular 5 metrli torsinlar, ha. Bir xilagi uchib o'tib bo'lardi. Bu qanchadan? Bo'lsa behijolat bo'ladi. Ichida ham o'ziga qaraganda sal chorrog'i bo'ladi-yu, ammo miyumga yaraydigan bo'ladi behijolat. Aha. To'sin bo'ladi. To'sin bo'ladi. Mana shular 115 mingdan bir donasi. Bir donasi 115 ming so'm mana uchib ketib bir xilagi mana. 115 ming so'm bir donasi. Bir donasi 115 ming so'm. Endi katta-katta bir xil padvor deyishadigan bo'lsa, unga qarab puliga qo'shiladi. Padvor yo'g'ondan bo'lsin dedi. Endi bu qo'yuq suyuqi bo'ladi, shuning uchun 115 ming so'mdan. Bo'ldi. Buning ichida hurmatli obunachi ko'pdingizmi, mana bunday kattasi bor ekan, keyin sal chorog' lekin to'rsinga yaraveradi ular ham. Shu turishiga qo'yuq suyuqi ichidan aralash chiqqan bir boshdan yuklanadigan bo'lsa 115 ming, ha? Yuqoriroq bo'lsa unga qarab holatiga qarab kelishtirib berishar ekan lekin.
Keyingisi hurmatli akalar, ukalar 4,5 metrli terak torsunlar mana. Bular qanchadan bular? Shular 4,5 metrli torsunamiz. Aha. Nima uchib ketib bir xil ekan-a ular? Qo'yog'isi yo'q bo'ladi. Aha. Ichida bog' o'ziga qaraganda. Rosini aytib sotilaveradi. Ammo miyimga yaraydi. Behi joylar 4,5 joyga 4 metrli joyga xos mos torsun ekan behi. 4,5 metrlik ha bu ha. Ha. 4,5. Aha. Va shular 90 ming so'mdan bir donasi. Bir donasi ha. Bir donasi 90 ming so'mdan ekan bularda. Qo'yig'isi yo'qiga ketganda. Buni ham yuqoriroqqa unga qarab kelishlarda. Unga qarab puli oshaveradi. Endi misol yo'g'onroq bor. 110 ming so'm sotyapmiz. 110 ming. Podvorini. Ha. 4,5 metrlik. 4,5 metrlik 110 ming so'm. Ha. 110 ming so'm. Bu mashholat misol 45 tali, 36 tali terilgan. 90 ming so'mdan bir donasi. Bir donasi 90 ming so'mdan bo'ldi. Keyingi torsunlarimiz 4 metrli so'raganlarga mana 4 metrli terak torsunlar. Va shular 4 metrli torsunlarimiz. Aha. 3,20, 3 joylarga mos holatda baquvvatlikda kesiladi. Aha. 4,5, 5 larga o'xshab oshiqcha baquvvat bo'lmaydi. Aha. 3,20, 3,5 joylarga ketaveradi. Yo, holatda bo'ladi. Va shular bir donasi 70 ming so'mdan. Bir donasi, ha? Bir donasi edi. Oshxona nimalarga mo'ljallangan ekan-da bu? O'sha 4 metrli joylarga xos holatda bo'ladi. Aha. Ana. Buni bir donasi 70 ming so'mdan. Buni ham o'sha hozir aytgandek, mana anaqa yug'oni bor mana. Yug'onidan, mana bunaqa sal kichikroqdan bor, shu qo'yig'isi yo'q. Buni ham o'sha podbor terib olaman siz, unga qarab narxini 5-10 ming aqalaqa bo'lish bilan kelishasizlar. Xo'p, qanaqsa aka? Qurt yemagan, boshqa nima bo'lmagan, ko'rib olishaveradi har bittasini. Yoki turib, oshadan turib zakat qilsangiz, olib borishganda har bittasini ko'zdan kechirib olishingiz mumkin. Kelsa chiroyli qilib qo'yib beramiz aka. Xudo xolasa. Ana dastavkasiga mana bunaqa mashinalar bor ekan mana. Akalarimizdan. Obor yetkizib berishadi chiroyli qilib. Mashinalar tayyor. Hozir yuk ortilar ekan. Andijonga chiqib ketyapti, xudo xolasa. Keyingisi, bular nima, Donyorxon? 6 metrli sarrobligimiz. 6 metrli sarroblar ekan bu, 6 metrli. Ko'pchilik sarrobsiz tushunmas ekan. Bu piragon o'rtaga, strapinglarni o'rtasiga qo'yiladigan narsa bo'ladi. Mhm. Strap qo'yib turib, strapinglar qo'yadi. Bu 6 metr uzuni. Aha. Bir xillar bo'ladi, baquvvatligi yaxshi holati. Bir donasi mana shuni 70 ming so'mdan bir donasi. Bir donasi 70 ming so'mdan. Ha, bir tut narsa bo'ladi, xolasa aka. Ha. Uzun-uzun bo'ladi, ingichkasi bo'lmaydi, baquvvat bo'ladi, mana shunaqa holat bo'ladi. 6 metrli sarrob. 6 metrli sarrob 70 ming so'm. 70 ming so'mdan bir donasi. Buni ham 6 metrli o'shandan ham bu ham. Men xuddi shunda 6 metrli sarroblar 70 ming so'mdan ekan mana hammasi bir xil ekan ekan. Ana. Kelib tanlab olib. Bundan sal ingichkaroqlari ham bo'ladimi, pul yengilroqlari? 6 metrli strapilamiz bo'ladi, bundan ingichka bo'ladi. Aha. Xo'p, uni bir donasi 50 ming so'mdan. Bir donasi 50 ming so'mdan. 6 metrli strapilamiz. 6 metrli strapilar bir donasi 50 ming so'm. Mashhurlar 5 metrli sarrobimiz bor. 5 metrli shuni, ha? Aha. 50 ming so'mdan 75 ming so'mgacha holatiga qarab. Yo'g'onning ichkaligiga qarab. Mana shuni 5 metrlik. Shuni 5 metrlik. Shuni 5 metrlik baqvat yo'g'onligiga qarab 50 ming so'mdan 55, 60, 65, 75 minggacha bor ekan narxi. Mana shu holat. Mana shu holat. Mana shuni 4 metrligi bor. Aka. Aha. Holat bo'ladi. 35 ming so'mdan bir donasi. 4 metrligi shuni. 4 metrligi 35 ming so'mdan ekan. Kelib so'rab olaylar 4 metr, 5 metr, 6 metr ana shunaqa ketaveradi. Endi strapilalarni chiqaramiz. 5 metrli strapilalar, ha? Strapila deymiz. Endi buni kimdir strapilaga ishlatadi, kimdir kashay xovonlarga ishlatadi. Ha, kimdir kashay xovonga ishlatadi, ha. Bir donasi 25 ming so'mdan, 5 metrli. 5 metrli. Bir donasi 25 ming so'm ekan buni, bir donasi. Aha. Shunaqa qalinroqlari bor aka? Yuqoriroq, ha? 45 ming so'mdan. Ha, yuqoriroq haqiqatda 45 ming so'm bular. 45 ming so'm. 5 metr ha bu ham? Ha. Keyin alaqa sarrob aytganimcha sarrobligi bor, kattaroq bir xilda terilgan. 50 ming so'mdan 75 ming so'mgacha. Holatiga qarab kelishilaveradi. Kelishilaveradi, ha? Xo'p, mana buni 6 metrli strapilamiz mana. 6 metrli strapilalar. 6 metrli kuruglar. Kuruglar. Bir donasi 50 ming so'mdan. Bir donasi 50 ming so'mdan. 6 metrli qo'zag'i arzilgan, top toza. Bozorga kelib, hamma narxni so'rab
oldingizga kelishaveradi, bexijolat, bozor etayotgan ko'p endi juda taxta sotadiganlar. Bemalol kirib, narxni birinchi surishtirib, qo'lingizga daftar ochganlar yozib, sekin surishtirib kelib, keyin Doniyorxon nomeri turibdi mana Sarlohida. Keyin yana bir murojaatimiz bor bu narsalarga. O'sha nima-nima olmoqchi bo'lishsa, mana shu ekranga qo'yib turgan nomerimizda Telegram, WhatsApp hamma yo'g'imiz bor. O'sha oq varaqqa ustalarga yozdirib, hisob-kitob qildirib, bizga tashlasa, biz hisob-kitob qilishimiz oson bo'ladi, ishlari tezda bitadi. Pulni chiqarib berasan, qancha bo'lishini? Keyin ular yana o'zlari xohlasa boshqa do'konlarga borib solishtirib ko'rishi mumkin-a? To'ppa to'g'ri. Ular surishtirib, narxni endi baribir olgan odam bitta joyga borib sraz olmaydi. Hamma bor, ikkita uchta joyga surishtirib olaverasiz. Bu ham Doniyor begam shuni aytishyapti. Boshqa joyga borsangiz ham bu qo'lingizda varaq bo'lsa, ishingiz bitadi. Xullas, bruslardan aytamiz bular bruslarni. Nima aytamiz? Bruslarni. Aha. 4 metrli bruslar ekan. Eyni 13 ga qalini 7 lik bo'ladi. Uzuni 4 metr bo'ladi. Mana shular bir donasi. 83 mingdan qilib beramiz. 85 ming, 90 ming sotyapmiz. Endi tushib beramiz, chiroyli qilib. Sen shular 83 ming so'mdan qilib beramiz. 83 ming so'mdan, ha? Uzuni 4 metr. Uzuni 4 metr. Bo'ldi. 80. Holatlariga qarab, so'rashlariga qarab 4,5 metr. Bu chorqirlar hammasi, ha? Chorqirlar bular, ha? Ha, yaxshi. 4 metr, 5 metrligi bor bularda, ha? Bo'ldi. Mana u bosib tashlashdi. 5 metrligicha bor. 83 ming so'mdan bir dona. 83 ming so'mdan. Anaqa xorlarimiz bor ekan zo'ragerlar. Mana holatda 3 metrdan 2 metrdan 5 metrgacha bor. Kelishtirib qo'yib beramiz. 2 metrdan 5 metrga, 2, 3, 4, 4,5, 5 ga to'lar ekan. Ishlatiladigan joylariga ham bor shu yerda. Perimetrchilarga ishlatiladigan joylariga. Yo'q, yo'q. Hurmatli obunachilar, hozir betdan chiqib, narxi Doniyorxonda yangi ochilgan do'konlarga ham boramiz. Bu yerda ham ko'rasizlar, shifrlar narxlarini va vassaliklar, o'sha bosadiganlar narxlarini ham betdan chiqarib qo'yamiz. Aqa ham borishingiz mumkin, aqa ham kelishingiz mumkin telefonlashib. Bu nima strapilami, nima bu? Bu strapilamiz, 5 metr. Strapilda, 5 metr. Endi 12 qalini to'rlik bo'ladi. 12 ga to'rlik. Aha. Chorqirir ekan emas, ha? 5 metrlik. Qancha bu narxi? 65 mingdan chorqirir tozasi. 65 ming so'mdan chorqirir tozasi. Bunaqa dupligi bor, bu ham yaxshi holati. Aha. Yomoni yo'q. Aha. 60 ming so'mdan bir donasi. Bu 60 ming so'mdan. Aha, 5 metr. Endi 12 qalini to'rlik. Yani 12 kanun törlük. Bu törlük metrelikimiz. Bu ne o ya? Törlük metrelik. Başvurlarımız 47 bin isimden kıbıramız. Neçin neçin bu? 12 kanun törlük. Törlüğe 12. Ha? 47 bin son bu törlük metrelik strap ile yeketadı. Kegen bitonun üstüge çor çüp yeketadı. Top toza bitti hem yer bile yok. Xo'p. Buni kelgan 6 metrligi ham bor. 4 metrligini 47 ming so'mdan qilib beramiz. 6 metrligi 78 ming so'mdan qilib beramiz. 6 metrligini. 6 metrligi. Endi 6 metrlik qanaqa holatda bo'ladi desak, bitta 4 metrlik bo'ladi, bitta 3 bo'ladi. 7 metr bo'lsa, 1 metrga kirib ketsa, 6 metr qoladi. 6 metrga hisoblab beraverasiz. 7 metrda 6 metrga hisoblab beraverasiz. Faqat ular bo'lib qoladi. O'tta gibda sarro totib olishadi, bo'ldi. 6 metrli bitadi teraydi. 78 ming bir donasi. 78 ming so'm. Bo'ldi. Chorchop murlatlar ham bormi? Chorchoplar. Murlatli deyiladi. To'sinni tayiga qo'yiladigan. Murlatiga, ha. Sesma poyezdga qatirib turib, ketepasiga to'sin qo'qadim uni. Xo'p, mana shular bir donasi 37 ming so'mdan. Nechiga nechi bu? 12 ga qalini to'rlik. 4 ga 12 lik 37 ming so'm. 4 metrligi. 4 metr. 4 metr. Buni 5 metrligi ham bo'ladimi? Yo'q, mana holat 5 metrligini ko'rsatdik. 60 ming so'mdan 65 ming so'mgacha. Bu chorchuq murlatga, bunaqa garvili bo'ladi, abzori bo'ladi. Bu murlatga ishlatiladi asosiy. Chorchuq murlatga strapilaga bo'lmaydi bu. Strapilaga anu 47 ming so'mlik deganimiz bo'ladi. Tozasi. Bu hozir 5 metrlikmi? 4 metrlik. 5 metrlik bo'lmaydi-a buni. 5 metrlikni ko'rsatdim. Ha, juplik. Chorqirroq-a u. Chorqirasi 65 ming so'mdan, mana shunaqa juplik terilgani 60 ming so'm, 5 metrlikni. Juplik terilgani 60 ming. Juplik nima tushunmagan qolganlar bo'lsa, bir tarafi chorqirroq toza bo'ladi, bittasi ozgina garbil bo'ladi. Mana bunaqa garbil bo'ladi. Endi u to'sin ishlayapti, o'shuning uchun shunaqa og'izoqroq qilib terib qo'yganmiz. To'g'ri, bo'ladi. Reykalarimiz. Razmer 4 ga 4 rekamiz. 4 ga 4. 1 metri. Endi bitta narsasini tushuntirib,
bitta patchkada 4 metrli uzunligi bo'lsa, o'rtasida 2 metrdan stik ulag'i bo'ladi mana. Nechtasi ulag' bo'ladi? Bittadami? Bitta, ikkita, uchta, to'rttasi 2 metrdan stigi bo'ladi. To'rttasi. Ha. Uzunligi 4 metrli patchkaning ichida. 3 metrli, 2,5, 2 metrliklarida bo'lmaydi ular. Hammasi butun-butun bo'ladi. Xo'p. Mash holat 4 metr, 3 metr, 2,5, 2,5 metr, 2 metrli qilib patchka qilib qo'yib beramiz. Misol 500 metr zaril bo'lsa, 4 metrli patchka 3 metrli, 2,5 metrli bo'ladi. 1 metr 3,5 ming so'mdan. 1 metr 3,5 ming. Mana shu patchkaning ichida 4 tasi ulag' bo'ladi. 4 metrlini 2 metrli bo'ladi. 4 metrli. 4 uchay ulag'i bo'ladi. Garvili bo'lmaydi, behijolat. Ulanadigan joylari bo'ladi. Behijolat. Ke 4 metrli top tozasi bor, hammasi uzun-uzun. Ulanmagani. Ha. 1 metri 4200 so'mdan. 1 metri 4200 so'mdan. 4ga 4. 4ga 4 uzun uzun bo'ladi hammasi. Bitta ham garbili ham bo'lmaydi, kaltasi ham bo'lmaydi. 4200 so'mdan. 4200 so'mdan. Xo'p. Endi mashg'ulot 4 metrli patchkasi bor. 4 3 2,5 o'sha aytganimiz 3,5 ming so'mdan. 3,5 ming so'mdan. Bo'ldi. Hurmatli obunachilar, mana qo'ldan kelgancha ko'rsatdik. Hozir nariga savdo rastalariga boramiz. U yerdan ham vassalilarda shipirlar narxlarini chiqarib qo'yamiz. Xohlasangiz aqa borishingiz mumkin telefonlashsiz. Xullas Doniyor bekaga telefonlashsiz. Aqda bo'lsa aqda kutib olishadi, yo'q baqa kelmasangiz baqa kelib joylarni ko'rsatishadi. Aqda bo'lib qolsa baqa kelib qolgan bo'lishingiz mumkin, yo baqa bo'lsa aqa borishingiz mumkin. Xullas ikkala joyda ham turishaveradi. Orasi yaqin. 1 km, 1,5 km masofada yaqin joyda. Ishlarini chiroyli qilib bitkazib beramiz. Xudo xolasa. Qo'ldan kelganingiz inshaalloh. Ketdingmi sendagi savdo rastasiga borib yetdan boshlaymiz. Hurmatli obunachilar, mana keldik. O'sha Doniyorxon akamiz bag'dagi savdo, o'sha taxta rastasiga keldik mana. Bu yerda ham o'sha aqda ko'rgan hamma buyumingizdan bor. 4 metrli, 5 metrli, 6 metrli to'sinlar, strapilalar, lagalar, sarroblar hammasidan bor mana. Bemalol aqa ham kelishingiz mumkin, baqa ham kelishingiz mumkin. Bu o'sha arab shashlik deb qo'yadi Marg'ilonda. Arab shashlikning yonida tarozixona deyilgan bu yerda. Tarozi xonada turibdi. Yo'lda reklamasi ham bor, tarozi va o'sha taxtalarda qurilish materiallari reklama chiqarib qo'yishgan. Bemalol kelib ko'rib ketaverasizlar. Bu yerda garbinlar bor mana. Garbinlarimiz narxini hozir chiqarib beramiz qo'ldan kelgancha. Garbinlar mana katta-katta uzun-uzunlardan bor. Qora shahzodalardan bitta zo'ridan bor ekan mana. Xullas kerak bo'lsa, bu yerda ham o'sha ko'rganlaringizdek bozordagi bor material bu yerda ham bor. Unaqa juda ko'p emas, lekin hammasi assortimenti bor. Xullas, bu garbinlarimiz necha metrli endi bilasiz? Garbinlarimiz aka. Xo'p, uzuni 4ga yana bir hisoblangan. Yana bir hisoblangan, uzuni 4 metr. Uzuni 4ga yana bir hisoblangan. O'rtalarida 2 metr, 3 metr, 2,5 metrli ulag'i bor bunaqa. Endi uzuni 4ga yana bir hisoblangan, bir qatori 4 kvadrat bo'ladi. 1 kvadrat metr 16 ming so'm. 1 kvadrat metr. 1 kvadrat metri 16 ming so'mdan ekan. Dastavkasi vodiy bo'ylab qilib beriladi, ha? Vodiy bo'ylab dastavkasi bepul, bepul ekan mana. Ichida bunaqa yo'g'onlari ham bor, bunaqa mana. Bir qarashdan 20 sm, 30 sm. Bunaqa ninga chiqara olar ham, xullas har xil mana chiqadi. Men xuddi shunaqami ham, yo bu boshqacharoqmi? Mana buni mana bunaqa mana o'sha bog'izi dashamacha qilgan bo'lsa, bemalol poliga ham beraveradigani bor ekan. Ichida terib olsangiz arzon tushadi demoqchiman-da, bunlarga polilikka olgandan. Nega dalalariga o'sha so'riga nimalarga qilsangiz ham bo'laveradi, uyni tomiga o'sha aytadi, lekin bir xil mana bu ham shunaqa. Endi bu lapet vassamiz. Lapet vassalar. Bu katta lentichnikdan chiqqan. Xo'p, uzuni 2 metr, bag'i ham 2 metr, bir qatori bu ham 4 kvadrat bo'ladi, 2 2 bo'ladi. 1 kvadrat metri 17 ming so'mdan. 1 kvadrat metri 17 ming so'm. 17 ming so'm. Bu dastavkasi vodiy bo'ylab besplatni. Bu nariga qaraganda lapet toza, ham chorqirra bo'lib chiroyli bo'lib chiqqan mana. Kvadrat kvadratiga bosadi bu ham, ha? Xudo xolasi aka. Endi misol tomga chiqqan kim ustaga bog'liqda, oshni zichlashtirib olsa bu ham aka kamayadi kvadrati. Endi mana shuna holatda qo'ysa bosaveradi. Mana shu holatda qo'ysa bosaveradi, ha? Bu 2 metrli. 2 metrli bu. Bassamiz. 2 metrli. Xo'p, 2 2. Hamma yo'q. 4 kvadrat. Hamma yo'q 2 2. Bunaqasiga ham 2 2 metr. Bunaqasiga ham 2 metr. Bir qatorida 12tadan terilgan donasi. Xo'p, bu ham mana shunaqa holatda qo'ysa tomga bosaveradi kvadratini. Agarda zichlashtiradigan bo'lsa tomdan
bu 4 kvadrat, 3 kvadrat olib qoladi. Mhm. Masalan 100 kvadrat bo'lsa 130, 140, 120 olib qoladi. Mhm. Qo'yishiga qarab. Buni kvadrati 10 ming so'm. Kvadrati 10 ming so'm. 1 kvadrat, ha? Mana 1 kvadrat, mana. Ha. 1 kvadrati buniki 10 ming so'm ekan. Mana shu holatda chiqar ekan buni. Tuzishlashtirsa 100 kvadratga 130, 140 olsa, o'shana bir ham bemalol kvadrat kvadratga bosib ketaverar ekan. Şifirlarımızı çıkarıp koyalım, şifirlarımız narhlarını. Ana bu kaç tikiydi şifir? Kuvasa Invest tiki. Kuvasa Invest. Çe yağmur olup, çe tepesi yağmur olup oldu. Bu bir yıl garanti tomge çıkandan kegen. Hı hı. Ve hızı olur. Kokuyatken de, çıkartken de sınıp gitse. Sızık tutsa, yorulup gitse. Kaytarım olamız eki, ve hızı olur. Hı. Kanca oluyor tabi? Bir donası 38 bin sonunda. Bir donasi. 38 ming so'm. Kam bo'lmay bo'lishi mi? Shunaqa sotyapti. To'g'risi bozor nariyoqlarda 38,5 ming sotishyapti. Biz shipirlargacha qo'shilib qolgan. Surishtirib olish o'rada shipirda ham, ha? 38 ming so'mdan chiroyliqini qo'yib beramiz aka. Dastavkasi qanaqa buni? Dastavkasi endi masofaga qarab, ko'p olishiga, oz olishiga qarab, ha? Ha, ko'p olish. Misol 300 400 so'laydigan bo'lsa, aha. Xo'p. Uylar mana shu vodiyda bo'ladigan bo'lsa, misol mana shu Quvasoy yo'mizam, Farg'ona vodiyi o'zimizni ichimizda. Farg'ona territoriyada bo'ladigan bo'lsa, 300 tadan oshiq olishadigan bo'lsa, 37,5 ming so'mdan uylarga borib tushadi yo'l kirasi ichida. Yo'l kirasi ichida 37,5 ming so'm shu Farg'ona, Quva, Marg'ilon, Oltariq va mana shu mash territoriyaga xullas 20 km, 25 km og'bog'iga 37,5 ming so'mdan uyingizga dastavkasi bilan yetkazib berish ekan. 300 ta Osayız 300 seneden köp alınadigan shunaqa berishgan. Yana qolgan joylarga ham narxini kelishgan holda yo'l kirasidan kelishtirib olib berishadi. To'g'rimi? Telefon nomerlarini sallohiga qo'yib qo'yamiz. Telefon qilib kelaverasizlar. Mana shu savdo rastalari va bozorga borib turib telefon qilsangiz bo'ladi, baqaga. Xullas aqda ham baqda ham o'zlari turishadi. Kelaverasizlar. Shu hurmatli obunachilar, shuning bilan video syomkamiz o'z nihoyasiga yetdi. Xatolari, kamchiliklari bo'lsa uzr so'raymiz. Yoqqan bo'lsa like bosib qo'yasizlar, bo'lmasa dislike bosdilaringizga xursandmiz. O'zlaringizni ehtiyot qilinglar, hammani o'sha uyda to'ylar bo'lsin, qurilishlar tezroq bo'tib, yaxshi kunlarda oilalar bag'rida o'sha musavvir dunyoga kelamiz, kelishlikka hammasi nasib qilsin. Sog' bo'linglar, o'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Rahmat.